Aziz akalar, mana номер 1 8 senterimizga номер 1 donalarni qo'shganmiz. Bu yerda aka, велосипед, сварка, santexnika, masalan, motor запчасть lari remont qilinadi aka. Xudo xohlasa, lekin yana qo'shimchalarimizdan доливка обтол lar, antifrizlar, qolaversa, mashinachalarda, детский mashinachalar remont qilinyapti va xizmat ko'rsatiladi. Xizmatlarimiz litsenziyalangan. Hamma yoq, xudo xohlasa, kelishilgan holatda ishlaymiz birgalikda. Yana bularga qo'shimchalardan, akalar, mana yoqda centrimizni yonida bolalarga запчасть do'konimiz bor, akalar. Mana bularga bolalar uchun bolalar dunyosi deb velosipedlar, skuterlar, kattalarga velosipedlar, katta kichiklarga velosipedlar. Mana aka, mana arava починник lar, skuterga balon, velosiped запчасть, aravaga gayka boltlar. Mana shundaylardan skuterlarda, xudo xohlasa, mana 70% запчасть lari bor, akalar. Kamir deysizmi? Egar сиденья lar deysizmi, oldi setkalar deysizmi? Xudo xohlasa, istagan narsalar topiladi. Bemalol murojaat qilasizlar. Pastda nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Kelaverasizlar, akalar. Xizmatlilardamiz. Naqd pul, plastik va bo'lib to'lashga ham imkoniyatlarini qilib beramiz. Ancha ishlardan olib qo'yamiz. Motopila запчасть larimiz, полный бачой machoy, pulsa pulsalari. Mana hamma запчасть larini oling. Xuddi. Обтол, mana обтол larimiz ham bor, mana доливка обтол larimiz. Arzon, akalar. Германский запчасть lari ham bor. Esimizdan chiqib qolyapti. Kelaverasizlar, akalar, bemalol. Bolalarga подарка deysizlarmi? Velosiped, musofirda yurgan akalarimizga ham, uylariga, tug'ilgan kunlariga hamma turdagi velosipedlarimiz bor. Qilib, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. E'tiboringlar uchun, aka, rahmat. Sog' bo'linglar. Manzil, akalar, 64-iyun to'g'risida. Number one service.